Assalomu alaykum, qadrli futbol jamoatchiligi, aziz muxlislar. Yana bir bora Kamina Sobit Qadam sizlar bilan o'rtoqlashamiz, fikrlashamiz. Bu galgi murojaatimiz kuni kecha Osiyo Chempionlar Ligasi doirasida o'zini birinchi uchrashuvini o'tkazgan Paxtakor jamoasi o'yinlari xususida bo'ladi. Kuni kecha ko'rdikki, Paxtakor jamoasi Eronning Sepahon jamoasiga 3-1 hisobida mag'lub bo'ldi. Mana shu o'yin atrofida turli xil rang-barang fikr mulohazalar yangradi. Ya'ni ko'pchilik bunga negatif fikrlar bildirishdi. Masxaromuz gaplarni ham, kommentariylarni ham guvohi bo'ldik ijtimoiy tarmoqlarda, turli saytlarda chiqarilgan maqolalar ostidagi kommentariylarda. Va aksincha, buning aksi ham bo'ldi. Juda ko'pchilik o'sha o'zaro uchrashuvlardagi o'zaro jamoalarning o'rtasida bo'layotgan bahs qolaversa o'zaro nizolarni, gina qudratlarni bir chetga surib, Paxtakorga omad tilagan muxlislar ham bo'lishdi. Shu o'rinda o'yindan keyin hattoki o'sha yosh bolachalarni video lavhalari ham chiqib ketdi, Paxtakor xususidagi negativ gaplari. O brat, Paxtakor deyapsizmi? Qanday Paxtakor? Paxtakor 1000-chi o'rinda turmaydi-ku, 1000-chi o'rinda. Yevropada qancha klub bor, anshuning eng oxirida turadi. Eng oxirida. Paxtakor klubmi? Pul uchun o'ynab yuradi. Yana boyvachchalar pul berib kirgizib yuborgan Paxtakorga o'ynab yuradi. Non yeb, Bamirda mashina, futbolchilar har birda Nexia, Cobalt, Captiva'lar mana yuradi. Uyi daxoya texnikaga to'lib ketgan. Bironta o'ynashni bilmaydi. Bironta futbolchi o'ynashni bilmaydi Paxtakorda O'zbekistonda o'zi. Qolaversa, o'yin translyatsiyasida sharh davomida Bobur Akmalov tomonidan bo'lgan turli gaplar chiqib ketib qoldi va unga munosabatlar bildirildi, qarashlar, ya'ni o'sha Bobur Akmalov shaniga yomon gap gapirganlar ham bo'lishdi. Hoy, baraka topkunlar, burchak zarbasidan havola tutib uzatyapsizlar. Qanotlardan uzatyapsizlar. Biror foyda ko'rdingizmi? Eronning baland bo'yli futbolchilari to'pni osonlikcha qaytarishyapti. To'pni ko'tara olmayapsizlar ham. Ko'targaningizda osmonni falakka ketyapti. Biror boshqa narsa o'ylab topsa bo'ladimi yoki o'rningizga biz o'ylab topaylikmi? Shaxlovchilar xonasida futbol o'ynab bo'lmaydi. Shu o'rinda bir narsani aytmoqchiman, azizlar. Shaxlovchi borini gapirdi. Darhaqiqat barcha so'zlari o'rinli edi. Ya'ni o'sha shaxlovchilar xonasida futbol o'ynashning imkoniyati yo'q, faqat futbol shaxlanadi degan qabilada gaplar ham bo'ldi. Haqiqatan ham maydondagi futbolchilar harakat qilish kerak edi. Lekin ochig'i to'g'risi Paxtakor jamoasiga nisbatan bir necha kun oldin uni muxlislarga nisbatan bildirgan negativ, ya'ni o'sha e'tirozli murojaatim bor edi. Ana shu gina qudratlarni unutgan holatda shaxsan men o'zim Paxtakorga omad tiladim. Paxtakorni mana shu Sepahon ustidan Osiyo Chempionlar Ligasi startida ijobiy natijaga erishishini xohlagan edim. Sababi bayrog'imiz ostida harakat qilmoqda, mamlakatimiz shanini himoya qilmoqda. Paxtakorni, Nasafni Osiyo Chempionlar Ligasidagi ijobiy ishtiroki albatta boshqa jamoalarni ham mana shu Osiyo Chempionlar Ligasida kelgusi mavsumlarda ishtiroki uchun eshik ochib beradi, yo'laklarni tashkil etib berishi mumkin edi. Qaysi ma'nodaki jamoalarimiz Osiyo Chempionlar Ligasida yaxshi natijalar qayd etishsa, OFK tomonidan mamlakatimizga beriladigan kvotalar soni ko'payishidan kelib chiqib. Shu o'rinda bir narsani e'tirof etmoqchiman, Paxtakorni o'sha masxaromuz fikrlar bilan, masxaromuz gaplar bilan kalaka qilayotganlar yoki o'sha Paxtakor shaniga yomon gaplarni gapirayotganlarga aslini olganda mamlakatimiz futbolini orqaga cho'ktirgan shaxslar bor. Aniq faktlar asosida ko'rsatib bera olmaymiz, lekin bular albatta bor. Balki bugungi kunda ular o'zbek futbolida faoliyat olib bormayotgandir, futbol atrofida emasdirlar. Allaqachon balki ketishgandir bu sohadan. Sababi bir necha yildan beri aynan mana shu mamlakatimiz futboli muxlislarini ikkiga, uchga ajratishga sabab bo'lgan voqeliklarga asos solgan insonlar bor. Kezi kelganda Paxtakorga butun mamlakatimizni futbol muxlislarini qarshi qilib qo'ygan, qarshi fikr bildirishga majbur qilgan holatlarni vujudga keltirgan insonlar bor. Mamlakatimiz futbolni orqaga tortgan insonlar bor. Keyingi paytlarda guvoh bo'lib turibmiz, hakamlik borasida bu yil mana 4 ta tur ortda qolgan bo'lsa-da, hali biz hakamlarni aynan o'sha Paxtakor jamoasi ishtirokidagi o'yinlarni nazarda tutmoqdamiz. U qadar aytarli darajadagi bir voqelikni guvoh bo'lmadik, negativ fikr bildiradigan. Lekin mana shu mavsumga qadar juda ko'p bora guvoh bo'lganmiz hakamlar Paxtakorga yon bosganligini. Bugungi kunda ana shuni badalini xalqaro maydonda Paxtakor to'lamoqda.
Nafaqat paxtakor, kezi kelganda mamlakat milliy terma jamoasi ham nufuzli musobaqalarda hal qiluvchi pallada yoki hakamlik qurboni bo'lmoqda yoki bir qanaqadir vaziyat qurboniga aylanmoqda. Kuni kecha o'yinni men bevosita ona jahon orqali guvohi bo'ldim. To'g'ri 90 daqiqa ko'ra olmadim. Qaysidir bir daqiqalarni ko'ra olmagan holatlarim bo'ldi, lekin men kuzatgan jarayonlarda o'yinni aksariyat ko'p qismini guvohi bo'ldim, ona jahonni ko'rdim. Paxtakor Sepaxondan kam harakat qilgani yo'q. Natija nuqtai nazaridan Paxtakor Sepaxonga qarshi ko'rsatgan o'yindan kelib chiqib natija adolatli bo'lgani yo'q. Shunchaki o'sha vaziyatlar qurboniga aylandi Paxtakor, ochiq eshiklar kuniga aylanib ketdi. O'sha darvozaga ramka deyishadi futbol tilida, futbolchilar ichida ramkaga kelgan to'p kirib ketib qolaverdi. Lekin Paxtakor ham munosib qarshilik ko'rsatgan edi. Ayniqsa o'sha birinchi bo'limdan keyin men o'ylagandim Paxtakor bugun kamida shu kichik hisobda g'alaba qozonadi degan o'y xayolda turgan edim. Lekin afsuski Paxtakor qo'ldan kelganicha harakat qildi, borini berdi. O'yinchilarni haqorat qilishga, o'yinchilardan katta natijani, katta vaziyatni talab qilishga qaysidir ma'noda haqqimiz yo'q, sababi borini berdi. Borimiz shu. Borimizni xalqaro maydonda ko'rdik. O'zbek futbolining bori shu ekan bugungi kunda. Azizlar, borimiz shu ekan. Nasaf hali qanaqa ishtirok etadi bilmadim. Nasaf jamoasiga omad tilaymiz. Xalqaro maydonda o'sha start, raqib jiddiy. Raqib o'sha Osiyoda o'zining darajasiga, brendiga kezi kelganda Osiyo Chempionlar Ligasida ishtirok etib, tajribasiga ega bo'lgan jamoa bugun Nasafga qarshi maydonda saf tortadi. Paxtakor jamoasiga nisbatan Nasafni raqibi jiddiyroq, lekin baribir nima bo'lganda ham ijobiy natijaga umid qilamiz. Ulug' kunlarda turibmiz, duo qilamiz yigitlarning yuzini yorug' qilsin. Qolgan o'yinlarda Paxtakorga ham omad tilaymiz. Ijobiy natijaga erishib guruhdan chiqib o'sha men xohlardim Osiyo Chempionlar Ligasi finalida ikki jamoamiz o'zaro g'oliblik uchun bellashsin. Paxtakor hamda Nasaf. Shuning uchun azizlar, chiqing, javob bering o'zbek futbolini botqoqqa botirganlar, qayerda bo'lsangiz ham. O'zingiz juda yaxshi bilasiz. Kimsiz, shaxsingiz kim? Kezi kelganda qaysi bir vaziyat tufayli, qaysidir bir qanaqadir qarorlaringiz tufayli o'zbek futboliga ziyon yetkazgansiz? Mahoratli futbolchilar, mahoratli o'sha qobiliyatli iste'dod egalari bugungi kunda bilamiz, mardikor bozorda yurishibdi. Bozorlarda savdo sotiq bilan shug'ullanishyapti yoki bir chet elda, Rossiyada yoki bir boshqa xorijiy mamlakatlarda muhojirlik qilishayotgan bo'lishi mumkin. Ana shu iste'dodlarni ko'z yumib turib, qanaqadir bir necha yillar avval tanish bilishlik hisobiga olinganlarni ham javobini bugun beryapmiz. Paxtakor jamoasiga kezi kelganda yo'q joydan berilgan penaltilar, uchrashuvga qo'shib bergan 3-4 daqiqa davomida vaziyat yaratilmagan, lekin 7-8 daqiqaga cho'zilib ketganligi o'yinni guvoh bo'lganmiz. Nima qilib bo'lsa ham Paxtakor uchun ijobiy natijani olib berganliklari qaysidir ma'noda Superligamizni o'sha avvallar Oliy Liga deb yurtilardi, Oliy Liga musobaqalarida Paxtakorga qarshilik qilishi mumkin bo'lgan jamoalarni sunniy ravishda kuchsizlantirilishi, Paxtakorgacha bo'lgan uchrashuvlarda kartochkalar sonini sarig'i 4 taga yoki qanaqadir bir Paxtakorga qarshi bo'ladigan jiddiy raqibni o'yini oldidan yetakchiga qizil berilganligi, qo'yingchi sanaydigan bo'lsak juda ko'p yillar davomida yig'ilib kelgan vaziyatlarimiz. Ana shularni hammasi to'planib turib, bugungi kunda Paxtakor jamoasi xalqaro maydonda birgina Paxtakor emas, ko'plab jamoalarimiz badalni to'lamoqda. Azizlar, vijdonan chiqinglar. Mana shu xatolarimiz bo'lgan edi, bugun ana shuning evaziga o'zbek futboli, mamlakatimiz futboli orqaga chekinmoqda, botqoqqa botib bormoqda deb turib, bugungi kunda faoliyat olib borayotganlarga ana shu manbalarni, ana shu qilgan ishlaringizni gapirib bering. Maydoniy jahon qarshisida, ommaviy axborot vositalari qarshisida gapirmasangiz ham, o'zaro ana shu bugun faoliyat olib borayotganlarga qiling, ular bu xatoni takrorlamasin. Futbolimiz yo'q bo'lib ketmasligi uchun bugungi kunda mamlakat prezidenti tomonidan futbolga ajratilayotgan katta investitsiya, katta e'tibor, katta g'amxo'rliklarga qaramasdan futbolimiz baribir orqaga chekinmoqda. Azizlar, chiqinglar, vaqti keldi, hali ham kech emas. Gapiringlar xatolaringizni. Hakammisiz? Yoki bir qachondir o'sha o'zbek futbol rahbarlik kursida o'tirganmisiz? Yoki bir qanaqadir bir vaziyatlarni nazorat qilganmisiz? Nima qilgan bo'lsangiz ham, qaysi lavozimda ishlagan bo'lsangiz ham, qanaqa xatoingiz bo'lsa gapiring. Egilgan bosh qilich kesmaydi deyishadi. Gapiring, bugungi kunda futbol atrofidagi insonlar bu xatoni qilmasin. Chiqing, gapiring, mamlakat futbolini muxlislarni 2-ga 3-ga ajratishga sababchi bo'lgan insonlar chiqib gapirib uzr so'rang. Chiqib gapiring, Paxtakor jamoasi, boshqa jamoalarimiz xalqaro maydonda hakamlik qurboniga aylanayotganlar, vaziyat qurbonlariga aylanayotishiga sabab bo'layotganlar, chiqib gapiring, uzringizni so'rang. Qilmish qidirmish, nima uchun 3-ga 1 vaziyat, 3-2 vaziyatda chiqib borayotganda Mirahmatov maydonda sirpanib ketishi nima uchun?
Bu hammasini ko'rib turgan Odil shoh. Alloh ko'rib turibdi. Qilmış qidirmış degan joyi bor. Siz har qancha urinmang mamlakatimiz milliy chempionatimizda paxtakorga yon bosishga, lekin baribir borganda nimadir vaziyat, hattoki maydondagi namlik ham bizi futbolchilarimizga xalal bermoqda. Yana topni o'zi ushlab turibdi. Hojimat topni qaytardi va mana shu yerda kerakli paytda Mirahmadov sirg'anib yotibdi-da. Maydonga sirg'angani tushgan ekan zarba yo'llash o'rniga. Obu havo harorati ham bizni futbolchilarimiz zarariga ishlamoqda. Bu ham Allohni ko'rsatib qo'ygan azizlar. Shuning uchun chiqing, hali ham kechmas. Paxtakor chiroyli o'ynadi. Paxtakor yaxshi o'yin namoyish etdi. Lekin natija nuqtai nazardan bugun na ilojki Osiyoda boshimizni egishga majbur bo'ldik. Azizlar, bu naqada futbolimiz rivojlanmaydi. Shuning uchun kim bo'lsangiz ham sizga mani tilagim, maqsadim pok bo'ling va o'sha qilgan ayblaringiz uchun chiqib uzr so'rang. Hali ham kech emas. Qayta-qayta shu fikrni bildirishdan men qo'rqmayman. Bobur Akmalovdan e'tiroz bildirib, xafa bo'layotgan, gina qilayotganlar aslo xafagarchilik ko'rin yo'q. Bobur Akmalov haqiqatda shart davomida o'rinli gapirdi. Haqiqatni gapirdi. Haqiqat shunaqa achchiq bo'ladi azizlar. 87-chi daqiqada maydonga chiqqan futbolchi qolgan 5-6 daqiqada nimani ko'rsatadi? Nima karomat ko'rsatadi u 5 daqiqada? Charchagan, o'yin olmayotgan futbolchi 70-chi daqiqada ma'lum bo'lib ulgurdi-yu. Epla olmayotgan futbolchi 65-70-chi daqiqada ma'lum bo'lib ulguradi-yu. Tamam, biror narsa desang, bizni futbolni tushunmaslikda ayblashadi mutaxassislar. O'sha aqlimiz yetmaydigan futbolingdan o'rgildim. Shunday ekan, barchalarimiz bugun kelinglar bir yoqadan bosh chiqaraylik. Mamlakatimiz futbolni rivojlantirish uchun birgalikda kurashaylik. Muxlismisiz yoki bir sharhlovchimisiz yoki boshqa shaxsmisiz yoki amaldormisiz, kim bo'lishingizdan qat'iy nazar, keling bitta maqsad yo'lida bitta yoqadan bosh chiqarib, bitta bayroq ostidamizmi maqsadimiz sari intilaylik. Duolarimizda biz yor bo'laylik, hamroh bo'laylik. Ijobatini Alloh berib qolsa ajab emas, ulug' kunlarda turibmiz. Paxtakor Nasaf hamda Sug'diyona jamoalariga omad, sog' bo'linglar.